Assalomu alaykum ustozlar. Darsimizni boshlaymiz. 1466 mavqe testlarini birgalikda dars davomida ko'rib chiqamiz. Qolgan vazifa yechimlarini videosi hammasi bor, ular tashlab beriladi. Iloji bo'lsa yangi testlarni ko'rishga harakat qilamiz. Qolganlarim sekin-sekin qo'shib olinglar. Bo'lmasa darsimiz boshlaymiz. Endi birinchi masalada x ga tam bir kattami deb shart qo'ygan. Foda demak 0 ga teng bo'lyapti. Bu uchun 2x minus 3 barobar 0 bo'lishi kerak. X qiymati 3 taqsim 2 ga teng bo'ldi. Miqdor jihatdan, son jihatdan 3 taqsim 2 ga tam bir kattami desak, a bidan kattaligi ko'rinib turibdi. Shuning uchun a javob topib ketamiz. Ikkinchi masala if agar tarjimasi x and y, x va y positive integers, musbat integers butun sonlar. Nimada and equation bo'lsa tenglikda. Tenglikda x va y lar musbat butun sonlar ekan. Va bu shaun ko'rsatilgan. Tarjimasi. Hop, nimaga teng? The least degani eng kichik tarjimasi. The least eng kichik value qiymat. Nimaning eng kichik qiymati? Of x plus y bo'lsa, x plus y ning bizaga of prepositionini ning deb tarjima qiladik. Agar x va y musbat butun sonlar bo'lsa, and the equation tenglikda ko'rsatilgan bo'lsa what is nima? The least eng kichik possible degani mumkin bo'lgan. Mumkin bo'lgan value qiymat. X plus y. Endi bu tenglik bajarilishi uchun nima qilamiz? Minus 3x minus 9y barobar minus 4x minus 2y bo'lyapti. To'g'rimi? Minus 3x minus 9y minus 4x minus 2y. Endi bularni soddalashtiradigan bo'lsak, minus 3x plusdan 4x barobar 9y minus 2y bo'ladi. X barobar 7y bo'lyapti. Endi x plus y ning qiymati nimaga teng deyapti? Agarda x ham y ham pozitiv, degani 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa. Shunda y ga demak 1 qo'yadigan bo'lsam x qiymati 7 bo'lishi mumkin. Pozitiv bo'lgani uchun. Shunda x plus y barobar 8 degan qiymatni ham qabul qilish mumkin ekan va bitta y javobda turibdi. 2, 3, 5, 7 ni qabul qila olmaydi. Faqatgina 8 bo'lishi mumkin ekan. Tushunarli bo'ldi hammaga. Savollar bormi? Savol yo'q hech kimda. Keyingisi if agar agar x and y bo'lsa x va y positive numbers musbat butun sonlar. Musbat butun sonlar. Agar x va y musbat butun sonlar bo'lsa and va the ratio nisbat. Nimaning? Of x to y bo'lsa, of x to y bo'lsa, x ning mana x ning 2 deganiga x ning y ga nisbati 5 taqsim 4 ekan. 5 ga 4 deyapti. Which of the following tarjimasi quyidagilardan qaysi biri edi? Quyidagilardan qaysi biri nisbat deyapti? Ya'ni quyidagilardan qaysi biri nisbatlar? Must be equal to teng bo'lishi shart. Must be equal to
teng bo'lishi shart. Shart yoki zarur. Bu yerda shart yoki zarurni must beradi. Equal to ni tarjimasi teng, must be bo'lishi shart. Quyidagilardan qaysi bir nisbatlarning qaysi biri teng bo'lishi shart 6 ga 5 nisbatda? 6 ga 5 nisbatni bizga berish kerak. Agarda x taqsim y da 5 taqsim 4 deb bergan bo'lsa, men x ni 5 ga, y ni 4 ga deb olishim mumkin. Bo'ladigan bo'lsam, kalla qisqarib 5 ni 4 ga o'zi qolib ketadi. Va quyidagilardan qaysi biri nisbati equal to teng bo'lishi kerak 6 ga 5 ga? 2x ni 3y ga nisbati deyapti. 2x ni 3y ga bo'laman. 2x ni men 5 ga deb oldim, y ni 4 ga deb oldim. Shunda soddalashtiradigan bo'lsak, bu bilan bu qisqaradi 2 5 va 6 nisbat bo'ldi. Yo'q, bizga teskarisi kerak 6 va 5. A javob xato ekan. Endi 12x ni 10 y ga nisbat. 12x ko'paytiraman. 12 ko'paytiraman. X ni o'rniga 5 gani oldik. 10 y ni o'rniga, demak 4 gani oldik. 12 ni 3 ga 4 ga bo'lsam 3 kala ketdi 15 taqsim 10. 3 taqsim 2. Bo'lmas ekan. 24 ni 25 ga nisbat. 24x taqsim 25y. 24x 5 ga, 25y 4 ga. Bu bilan bu qisqaradi. 6 5 bilan 25 5 kala ketsa 6 taqsim 5 nisbat. Javob qaysi ekan shunda? C javobga to'g'ri kelar ekan. Qolgani to'g'ri kelmas ekan. Savollar bormi shu yergacha? Savollar bo'lsa beringlar ustozlar. Savol yo'q hech kimda. Assalomu alaykum ustoz. Tarjimasini aytib yuborasizmi mumkin bo'lsa? Qaytadan tarjimasi. Agar x va y positive numbers, musbat butun sonlar and va the ratio nisbati of x to y bo'lsa, x ning y ga nisbati 5 to 4 ga nisbati ekan. Quyidagilardan qaysi biri nisbatlar must be equal to teng bo'lishi shart. Teng bo'lishi shart 6 ga 5 nisbat bo'lishi kerak. 6 to 5 degan 6 ga 5. Tushundingizmi? Rahmat. X taqsim y da yozib oldim, 5 ga taqsim 4 ga dedim. X larni o'rniga qo'yib chiqaman. Qaysi 6 taqsim 5 bo'lsa, uchtasi to'g'ri bo'ldi. Siz javobga to'g'ri kelyapti. And the copier. And the copier. A certain ma'lum bir. Ma'lum bir. Health magazin bo'lsa, health degani sog'lik. Magazin degani jurnal ma'nosidan kelishi mumkin. Qanaqadir, demak, o'sha jurnal do'koni. Enta kopiyani kost narxi umumiy a total of degani. Umumiy 64 dollar ekan. Enta kopiya har bir x sumdan qildirilsa jami 64 dollar pul bo'lar ekan demoqchi. Keyingisida erta kopiya of a certain news magazine bo'lsa, bu jurnal. Qanaqa jurnal? Yangiliklar jurnali. Bu health magazine bo'lsa, sog'liqqa doir qanaqadir jurnal. O'sha jurnaldi. Demak, enta kopiya qilish 64 dollar ekan. Erta kopiya qilish yangiliklar jurnalini cost narxi total of umumiy 80 dollar ekan. And ertasi har biri y summa. Bu 80 dollarga tushgan. Tushundingizlar? Bundan bitta jurnalni narxi kserokopiya qilish 64 taqsim m bo'ladi. Bunda esa bitta jurnalni kserokopiya qilish y summa bo'lsa 80 taqsim r bo'ladi. Aytyapti. The ratio nisbat the cost of ning narxi ning narxi bittagina of health magazine, ya'ni bitta sog'liqqa doir
jurnalning narxini to the cost of bitta yangiliklar jurnaliga ratio nisbati nimaga teng? Bittasini narxini so'rayapti. Bittasini narxi bizada qaysi Health magazin bilan News magazin, sog'liqqa doir jurnal bilan yangiliklar doiriga jurnal bittasini narxini nisbatini so'rayapti. Ratio nisbat the cost of narxi. Bittasi of the Health magazin bo'lsa, sog'liqqa doir jurnalning bittasi narxi. Endi biz bilamiz 64 taqsim n bo'laman nimaga? 80 taqsim r barobar 64 taqsim demak n ko'paytiraman r taqsim 80. Bu bilan bu qisqaradi. 16 ga bo'lsak 4 taqsim 5 ko'paytirib r taqsim n. Mana a miqdorim demak bunga teng bo'ldi. Men r bilan n ni bilmayman qanaqaligini. Balkim r kattadir n dan, balkim r n dan kichkinadir. Ularning soni haqida aniq qiymatga ega bo'lmaganim uchun buni aniqlab bo'lmas ekan. Bunday javob bo'ladi. Tushundingizlar? 5-chi masala. Sony Sony'ning co-uniti. Sony'ning co-uniti is used ishlatildi. Yoki foydalanildi. Foydalanildi. Quruqlikning of land bo'lsa, quruqlikning. Of preposition nini bildiradi? Quruqlikning an acre-ga foydalanildi. Acre bu o'lchov birlik yerga nisbatan. Qo unit suv used ishlatildi. Irrigatedgan sug'orish uchun. Sug'ormoq, sug'orish uchun. An acres tekislikni sug'orish uchun. Qancha demak? How many? Qancha acre of land? Ya'ni quruqlikning qancha acre deyapti. Can foydalana olmoq qila oladi. Main unit suvni sug'orish uchun. Hozir qo unit uchun qancha ishlatilibdi? N maydonni foydalanish uchun ishlatgan bo'lsa, bu o'lchov birligi yerga nisbatan. Main unit suv uchun how many qancha yer maydoni kerak? Tekislik. X deyman. Qo ko'paytiraman. X barobar main ko'paytiraman n. X topadigan bo'lsa, men ko'paytiraman. N bo'laman q bo'ladi. Demak, mana shuncha nima kerak bo'ladi? Acre maydon kerak bo'ladi. 1000 unit suv uchun. 1000 n taqsim q bo'ladi. Tushundingizlar? Yerga nisbatan o'lchov birlik. Xuddi biz gektar deymiz-ku, shunga o'xshash. Keyingi masala. A building, bir bino. Bir bino. Area, maydoni x. Area degani maydon, maydoni x acre bo'lyapti. X can be divided into. Divided into degani bo'linmoq. Bo'linmoq deb tarjima qilamiz. Bir bino, demak maydoni x acre ekan, bu divided into qismlarga bo'linibdi. Many lots degani meni ko'p lotlarga. Bu qismlarga bo'linadi deyapti. The area of each lot. Each lot degani har bir lotning maydoni. Each degani har bir. Har bir lot of preposition ning bo'ladi. Har bir lotning maydoni. Either
yoki unisi yoki bunisida either nuqta nuqta or yoki unisi yoki bunisida. Enakat each lot har bitta lotning demak area maydoni 4/1 yoki 2/1 acre deyapti. Hozir bizda demak jami boshda qancha maydon bor edi? X acre bor edi. 1/4 x da 1/2 dan y mta nta deylik. 1/4 dan nta 1/2 dan mta bo'lingan x ga. Mana bu x acre 1/4 dan va 1/2 dan bo'linib ketgan nechtadir? Bundan nta, bundan mta deyapman. Endi bizdan so'rab eng katta eng katta possible mumkin bo'lgan number of lots qismlar soni eng katta mumkin bo'lgan qismlar soni the number of soni dedi, to'g'rimi? The number of soni deb tarjima qiladik va bizda eng katta possible mumkin bo'lgan number of lots qismlar soni ayiramiz minus the least eng kichik eng kichik yana possible mumkin bo'lgan number of lots qismlar soni eng katta mumkin bo'lgan qismlar soni bilan eng kichik mumkin bo'lgan qismlar soni biza ayirib tashlashimiz kerak. Va bizda dastlab x acre maydon bor edi, u 4/1 acre yoki 2/1 acre ga bo'lingan. Biz bilamiz. To'g'rimi? Men aytdim 1/4 acre dan nta 1/2 acre dan nta bo'lib x maydon bo'linib ketgan. Va master sharti bo'yicha eng ko'p mumkin bo'lgan lotsdan ayiraman eng kam mumkin bo'lgan lotsni va uni x bilan taqqoslashim kerak. Eng katta mumkin bo'lgan necha bo'ladi? Eng katta mumkin bo'lgan m barobar 0 bo'lganda, to'g'rimi? 1/4 n barobar x, n barobar 4x. 4x ta lotga bo'lingan bo'ladi. Eng kichigi qanaqa bo'ladi desa, n 0 bo'lishi kerak. To'g'rimi? N 0 bo'ladigan bo'lsa, 1/2 ekrdan m barobar 2x ta bo'lingan bo'ladi. Endi maksimum bilan minimum nimaga teng desa, qayirmasi 4x minus 2x barobar 2x ga teng bo'lib qoladi. Eng maksimum 4x da bo'lingan bo'lishi mumkin, eng minimum 2x da bo'lingan bo'lishi mumkin. Bu yerda m bilan n, mana bu 1/4 ekr bilan 1/2 ekr bo'linganlar son jami maksimum 4x da yoki minimum 2x da bo'lingan bo'lishi mumkin, ularning razinsasi 2x bo'ladi. Endi a ning qiymati 2x bo'lyapti, b ning qiymati x bo'lyapti. Qaysi katta bo'ladi? A bidan katta bo'lib qolar ekan. Savollar bormi? Kimda qanaqa savol bor? Tushunarli bo'ldimi hammaga? Tushunarli bo'ldi. Keyingisi. Reduce degani kamaytirmoq. Kamaytirmoq. Price degani narx. Endi reduced price bo'lsa kamaytirilgan narx. Kamaytirilgan narx deb tarjima qilamiz. Endi qayta tarjima qilamiz. The reduced price kamaytirilgan narxi nimaning? Of a certain television. Ma'lum bir televizorning. Ma'lum bir televizor.
Reduced price kamaytirilgan narx. Ma'lum bir televizor off prepositioning televizorning x foizi. Less than kamroq ekan. The televisionning television apostrof s bo'lsa televizorning original price haqiqiy narxiga nisbatan. Original price asl narxi. Endi qarang. Ma'lum bir televizorning kamaytirilgan narxi x percentga less than kamakan uning asl narxidan. The televisions bo'lsa televizorning asl narxidan x foiz kamakan. Televizorning original price demak a ga teng bo'ladigan bo'lsa to'g'rimi? Endi uning reduced price kamaytirilgan narxi x foizga kam ekan. X foizga kam ekan. A ko'paytiraman 1 minusdan x taqsim 100 bo'lib qoladi. Masalan x barobar 10% bo'ladigan bo'lsa deylik, uning reduced price a ko'paytirib 1 minusdan 0.1 bo'ladi. 0.9 bo'lib qoladi degani. Shuning uchun ham 1 minus x taqsim 100 dedim, qismga o'tkazib oldim. Tushundingizlar? Endi the ratio nisbat of the reduced price bo'lsa kamaytirilgan narxning kamaytirilgan narxning nimaga nisbati of the television televizorning to the original price asl narxiga nisbati asl narx original price kamaytirilgan narxning asl narxiga nisbati ratio 5 ta 6 ga nisbati ekan. Kamaytirilgan narxni biz yozdik. A ko'paytiraman 1 minus x taqsim 100 o'zini narxi a ga teng edi va bu nisbat 5 taqsim 6 ga teng bo'lib qoldi. Alani qisqartiradigan bo'lsam, bundan 1 minusdan x taqsim 100 barobar 5 taqsim 6 bo'ladi. Va bundan ham xulosa qiladigan bo'lsak, 1 taqsim 6 barobar x taqsim 100. X barobar 50 taqsim 3 ekan. Demak, 50 taqsim 3 foizga kamaytirilgan. Bu degani x 16.3/2. A 16.3/2 va 20 bo'lyapti. A bida kichkina ekanligi kelib chiqadigan. Savollar bormi shu yergacha? B javob to'g'ri bo'ladi. Tushundingizlar? Original price asl narx less than kamroq a certain ma'lum bir yoki aniq bir deb ham tarjima qilsak bo'ladi. Reduced price kamaytirilgan narx, price da o'zi narx, reduce bu fe'l kamaytirmoq. Ratio nisbat. Tushundingizlar? Keyingi masala. At a certain farm bo'lsa ma'lum bir fermada ma'lum bir fermada ziyora ziyora bor deb tarjima qilgan. Buni tarjimasi bor. Agar o'tgan zamon bo'ladigan bo'lsa bor edi deb tarjima qilamiz. Ma'lum bir fermada ziyora bor ekan, horses otlar goats ichkilar and sheep qo'ylar. The ratio yana nisbat. The number of horses otlar sonining the number of sonida horses otlar tarjimasi otlar soni. Endi otlar sonining nisbati nimaga? The number of goats ichkilar soniga. Ichkilar
soni, the number of soni deyapmiz. Ichkilar soni ga degani 2 beradi bize. Otlar soni ichkilar soniga nisbati 4 3 ga nisbati ekan. Otlar bo'laman demak. Got ichkilar 4 3 ga nisbati ekan. The ratio yana nisbat. The number of horses otlar sonini the number of sheep qo'ylar soniga nisbati. Otlar sonini qo'ylar soniga nisbati 3 2. 3 ga 2. Agarda if bilamiz. Agarda 0 0 yana kelyapti. Agar bor bo'lsa 20 ta qo'y. At the farm fermada. How many? Nechta? Nechta goats ichkilar at the farm fermada nechta ichki bor? How many nechta ichki bor at the farm fermada? Tushundingizlar? Va oxirida bizda sheplarni sonini qo'ylarni soni 24 ta degan. Nisbatda h tagiga nisbati 4 taqsim 3, h ta shipga nisbati 3 taqsim 2 va shipni o'zi 24 ta. Mana mana shu yerdan biz gods ichkilarni topishimiz kerak. Agar ship 24 ta bo'ladigan bo'lsa, pastga qo'yadigan bo'lsak, horselar soni nima bo'ladi? 3 ko'paytiruv 24, 72. 2 ga bo'lsam 36 bo'ladi. Endi yuqoriga h ta o'rniga 36 ni 3 ga ko'paytirib 4 ga bo'ladigan bo'lsam, bizda gods ichkilar soni kelib chiqadi. Ichkilar soni 27 degan. Tushundingizlarmi? Sizga javob. Kimda qanaqa savol bor? Savollar bormi sizda? Nimaga hech kim gapirmayapti? Ko'pchilik dars kirmadi. Abitda bo'lgani uchun darsimiz. Videosini ko'ra oladi kirmaganlar. Savol yo'q bu bo'yicha. Hammaga tushunarli bo'ldimi? Keyingi masalaga o'tamiz. Konteyner idish degan. Idish. R is va T, R S and va T container. Barchasi suv idishlari. Barchasi suv idishlari. At first, at first bo'lsa dastlab. Dastlab. Air container, air idish. Full degani to'la edi. 8 dan 5 qismicha to'la ekan. 3 ta idishim bor. Air is T. Dastlab air full bo'lgan 5 taqsim 8 qismicha. 5 taqsim 8 air gacha full bo'lgan. Buni demak to'liq hajmini R deydigan bo'lsam. S 1 taqsim 4 full bo'lgan. Bu 1 taqsim 4 S. Butun bir, demak hajm S bo'lsa 4 dan biri to'la bo'lgan. Xuddi shu paytida while paytida container T bo'lsa idishdi, M2 bo'sh bo'lgan. Tada hech narsa bo'lmagan. When qachonki when qachonki all the barcha suv and container containerdagi qaysi R va S containerdagi mana R va S containerdagi all the barcha suv are filled to'ldirildi. Ya'ni quyildi. Fill into degani quyilmoq. Ichiga quyilmoq.
quyilmoq. R va T dagi barcha suvlar nimaga quyilibdi? Konteyner T'ga quyilgan. T konteyner. Tushundingizmi? Shunda konteyner T will be bo'ldi. Bo'ldi. 4 dan 3 full. Ya'ni 4 dan 3 qismi full degan to'ldi. Bunda qancha suv bor edi? 5R taqsim 8 bor edi, ikkinchisida S taqsim 4 bor edi. Bu ikkalasi demak T'ga quyildi, bu ham quyildi. Va ikkalasi quyilgandan keyin 5R taqsim 8 plusdan S taqsim 4 barobar 3 taqsim 4 T'ga teng bo'lib qoldi. Tushundingizmi? T'ga quyilyapti suv. What is nima? What? Nima? The volume of T bo'lsa T'ning hajmi. T'ning hajmi. T konteynerning hajmi nima? N terms of degani S and R. N terms of orqali ifodalamoq. N terms of S and R bo'lsa S va R orqali ifodalaganda. Tushundingizmi? N terms of ning orqali ifodalaganda. Bo'ldi. R bilan S ni orqali ifodalab qo'yamiz T'ni. 5 R taqsim 8 plusdan S taqsim 4 ko'paytiraman 4 ga bo'laman nechiga? 3 ga bo'ladi. 5R taqsim 2 plusdan S bo'laman 3. 5R plusdan 2S taqsim 6 bu T'ga teng bo'lib qoladi. 5R plus 2S taqsim 6. Birsa javob. Savollar. Kimda qanaqa savol bor? Savol yo'q-a? Keyingi masala. The number of soni deb aytdik. Soni. The number of prime factors degani ko'p bo'luvchilar. Ko'p bo'luvchilar. Ko'p bo'luvchilarning of preposition soni. Qaysi to'p 27 ning. Of 27 bo'lsa 27 ning. Buni to'p bo'luvchisi nechta? Faqatgina 3. Demak aniq qiymati 1 ekan. Bitta 3 degan tub bo'luvchisi bor. The number of prime factors tub bo'luvchilar soni of 18 bo'lsa 18 ning. 18 tub bo'luvchilar soni 2 bilan 3. B ning qiymati 2 ekan. Son jihatdan, miqdor jihatdan A B dan kichkinaligini bizga ko'rsatib berdik. Shuning uchun ham B javob to'g'ri bo'lar ekan. Tushundingizmi? Keyingisi M is an odd number. Nomi qattiq bilan kelyapti. AN bu vanga tengi, to'g'rimi? 1 deb tarjima qiladi. 1. AN deyapti, 1 tog' son. Tog' son. Odd number tog' son edi. AN 1 tog' son, AN va greater than 1 1 dan katta. 1 dan katta 92. N ni ko'rinishi qanaqadir 2k plus 1 ko'rinishda 90 bo'lgan uchun. Eng katta. Eng katta prime factor tub bo'luvchisi. Tub bo'luvchi. Nimaning of 2m bo'lsa 2m ning. 2m ning eng katta tub bo'luvchisi va eng katta prime factor of m kvadrat. M kvadratning eng katta tub bo'luvchisi. Qaysi bo'lib qoladi ustozlar? M qanaqadir tog' son ekan biz edi. 2m ga ko'paytirsam, hech qanaqa eng katta prime factori o'zgarmaydi. Bu ta'sir qiladimi 2 ga ko'paytirsam m ni eng katta prime factoriga? A javob bo'ladi, a javob. Ta'sir qiladimi yo'qmi? Yo, prime factor tub deyapti ustozlar, tub. Tasavvur qiling. Sizda qanaqadir son bor. N ning qiymati 9 ga teng. M ning qiymati 9. 9 ga teng. N A soni 18 bo'ldi. B soni m kvadrat.
81 bo'ldi. Tup, eng katta prime faktorga ta'siri bormi buni? O'sha 9 dastlabki holatda ham eng katta prime faktor 3 edi. Bunda ham 3, bunda ham 3 holligicha turibdi. Nimadir o'zgaradimi? Prime faktor o'zgaradimi? O'zgarmaydi-ku. Yo, o'zgarishi mumkinmi? Qaysi bo'ladi shunda? Siz javob qiladi o'zgarmaydigan. Siz javob. Ko'p ko'paytirsa o'zgarmaydi. O'sha necha holicha turgan bo'lsa, 2 mga ko'paytirsam ham o'zgarmaydi. Kvadratga ko'tarsam ham tub eng katta tub bo'luvchisi o'zgarmaydi. Asl holicha qoladi. Bu degani teng degani. Tushundingizmi? Masalan, 47 olsangizlar, 47 ko'paytiruv 2 bo'lsa ham, bu 47 bo'ldi, eng kattasi shu. O'zi uchun tub bo'luvchi. 47 ning kvadrati bo'lsa ham, bu 47 ko'paytiruv 47. Hech narsa o'zgarmaydi. Tushunasizmi? Yoki 34 olsangizlar, 2 ko'paytiruv 17 shaklida turibdi. Siz buni yana 2 ga ko'paytiryapsiz. 2 ko'paytiruv 34 deyapsiz. Bo'ldi, buni o'zi 17 eng katta tub bo'luvchisi bor. 17 ning kvadrati bo'lsa ham, 34 ning kvadrati bo'lsa ham m kvadrat bo'lyapti-ku. 34 ko'paytiruv 34. To'g'rimi? 2 ning kvadrat ko'paytiraman 17. 17 ligicha qoladi bu, hech narsa o'zgarmaydi. Kengisi. K va n consecutive degan ketma-ket kelgan. Ketma-ket kelgan. Pozitiv, musbat. Musbat odd integers. Sog' butun sonlar. Ketma-ket kelgan musbat tog' butun sonlar. Masalan, 3 yoki 3 bilan 5, 5 bilan 7 va hokazo. Endi the least common multiple. L, S, M gacha darsda ko'rgandik. Least common multiple. Tarjimasi least eng kichik. Common umumiy, multiply kadal. Demak, L, S, M bu ikuk. Ikuk mi, ikuk mi? Ikuk. Ikuk. Eng kichik umumiy kadal. Ikuk ekan. K va N ning ikuki va K ko'paytiruv N. Shunda ikuk K bilan N niki nima bo'ladi? K ko'paytiruv M bo'lib qoladimi? Ketma-ket kelgancha 90 lik. Ikkalasini taqqoslasak, siz javob to'g'ri bo'lar ekan. Keyingi masala. Agar A, B, S lar pozitiv integers, musbat butun sonlar. Such that, aytaylik. Aytaylik, A ni siga nisbati 75 bo'laman 1000. And va B ni siga nisbati 9 taqsim 100 ekan. Ot, nima? The least, eng kichik. Eng kichik, possible, mumkin bo'lgan. Value degani qiymat edi. Qiymati nimaning? Value of C bo'lsa. C ning eng kichik bo'lgan qiymati nimaga teng? Mumkin bo'lgan qiymati. Hozir men A bilan seni yana qisqartiradigan bo'lsam 25 ga. Bu 3 bo'lyapti. Bu 40 bo'lyapti. A nisiga nisbati 3 taqsim 40. B nisiga nisbati 9 taqsim 100 ekan. Seni minimum qiymati necha bo'lishi mumkin? 200. S demak, ustozlar 40 ga karali 40 ko'paytiruv K ko'rinishda yoki S barobar 100 ko'paytiruv N ko'rinishda bo'lishi mumkin. Chunki
Mana bu k, bu ham k desam bo'ladi. K chiqib ketadi. Buni n desam, buni ham n deyishim mumkin. Endi s 40 k ga ham bo'linadi, 100 n ga ham bo'ladi. Bu degani Bu kerak. s'ni minimum qiymati 200 degani. Tushundingizmi? Bajo bo'ladi. Keyingisi y barobar 105 ko'paytiraman n. N ise pozitif, N tejör. N müsbat bütün son. Y de yaptı. Boz, ikelas. The square of N, N tejör. Bir bütün sonun kvadrat. Nonlik artikel n integer bo'lsa bir butun son of ning bir butun sonning square kvadrat. E'tibor qiling, boz ikkalasi deb tarjima qildik. N ikkalasi bir butun sonning kvadrati and a multiple of karalisi. Nimaning? 30 ning karalisi. R y demak qanaqadir sonning kvadrati va 30 ga ham bo'linadi demoqchi. Tushundingizmi? Shunda what is nima? The least eng kichik. Eng kichik possible mumkin bo'lgan value qiymati. Mumkin bo'lgan qiymati n. Endi y barobar. Mana buni n demaylik, ustoz o'zi 105n holatda turibdi ka deyman. Y o'zi 105 ko'paytiruv n shaklida-ku. 105 ko'paytiraman n. Bu biror bir sonning kvadrati bo'lishi kerak. Va biror bir sonning kvadrati bo'lishi bilan birga 30 ga ham karali bo'lishi kerak. Endiga agarda men 105 beradigan bo'lsam, yana endi biror bir sonning kvadrati bo'ldi. Endi bu 30 ga ham bo'linishi kerak, ustoz. 30 ga bo'linishi uchun yana necha ko'paytiraman? 4 ga ko'paytirishim kerak. 2 ga ko'paytirishim mumkin. Agar 2 ga ko'paytirsam, biror bir sonning kvadrati bo'lmay qoladi. Aytaylik, mana bu 4 ta o'rniga men 2 qo'yadigan bo'lsam, y barobar 105 ko'paytiruv 105 ko'paytiruv 2. Ya'ni 105 ning kvadrati ko'paytiruv 2 bo'lib qolyapti. Bu qanaqadir x kvadratga teng emas-da. X barobar 105 ildizasi 2 bo'lib qoladi-ku. Shuning uchun ham 4 ga ko'paytirganimda demak, y barobar 105 ning kvadrati 2 ning kvadrati bo'ladi. Bir holatda demak, biror bir sonning kvadrati 105 ko'paytiruv 2 ning kvadrati, ikkinchi holatda 30 ga bo'linadigan son. 210 ning kvadrati 30 ga har doim bo'linadi. Eng kichik qiymati so'ragan uchun men buni demak 105 ko'paytiruv 4 ga ko'paytirdim. Demak, n ning eng kichik qiymati nima desa 105 ko'paytiruv 4. 420 ga teng bo'lib qolar ekan. B javob. Hammaga tushunarli bo'ldimi? Savollar bormi? Ustoz, bunda 2 bormi? Nima deysiz? 2 bor. Tushunmadim. Savolingizni aniq aytib yuboring. Mana bu 210-chi. 210 bo'lmaydi. Tasavvur qiling, sizda y barobar 105 ko'paytiruv n bor. To'g'rimi? Siz endi n o'rniga 210 qo'ydingiz. 105 ko'paytiruv 210. Bu degani 105 ko'paytiraman 105 ko'paytiruv 2. Bu biror bir sonning kvadratimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Kvadrati bo'lmagani uchun yana 2 ga ko'paytirishga majbur bo'ldim. Tushundingizmi? Eng kichigi 420, bundan balandiga qarab ketaveradi. Keyingi masala. N is an integer. N bir butun son between orasida degan. Orasida. 10 bilan 100 da orasidagi son ekan. 10 n 100 orasida son. When qachonki
Qachonki n divided by divided by degani ga bo'lmoq edi. N 4 ga, 6 ga va 7 ga bo'lganda the remainder qoldiq 2 bo'ldi. Tushundingizmi? Bizda demak n sonimiz bor. N demak 4 ga bo'lganimda katadan tegib qoldiq 2 bo'ldi. Tepaga yozishini. N 4 ga bo'lganda katadan tegib qoldiq 2 bo'ldi. N demak 6 ga bo'lganimda kotadan tegib qoldiq 2 bo'ldi. N 7 ga bo'lganimda tetadan tegib qoldiq yana 2 bo'ldi. 4 ga bo'lganda ham 6 ga bo'lganda ham 7 ga bo'lganda ham qoldiq 2. Va bundan men xulosaga kelishim mumkin ekan. Agarda 2 ni bu tomonga o'tkazsam n minus 2 sonim 4 ga bo'linar ekan. N minus 2 sonim 6 ga bo'linar ekan. N minus 2 sonim 7 ga bo'linar ekan. 7 ta dedik-ku. 4 ga ham 6 ga ham 7 ga ham bo'linar ekan. Agar n dan 2 ni ayiradigan bo'lsa. Mana bu holat bo'yicha. Va bizga aytyapti. Ikkalasining eng kichkarilishi bo'ladimi? Ha, the remainder qoldi. When qachonki n divided by 11 ga bo'lganda. Gap bo'lmoq. Endi men n sonimni 10 va 100 oralig'ida ekanligini bilaman, shuni topib olishim kerak. Endi n sonim nimaga teng bo'lishi mumkin? Birinchi i ko'k 4 6 7 ga i ko'k qarayman. Necha bo'ladi? 84 bo'ladi. To'g'rimi? 4 6 7 84. Shunda n minus 2 sonim 84 ga. Endi o'zi 86 ga teng bo'lar ekan. Haqiqatdan 86 ni demak qaraydigan bo'lsak 4 ga bo'ladigan bo'lsam qoldiq 2 bo'ladi. 6 ga bo'lsam ham 2 bo'ladi. 7 ga bo'lsam ham 2 bo'ladi. 86 ni 7 ga bo'lsam 12 tadan 2 qoldi qoladi. Xuddi shunday. 86 ni 4 ga bo'lsam 21 tadan 2 qoldi qoladi. 86 ni 6 ga bo'lsam 14 tadan tegib qoldiq 2 qoladi. Endi the remainder qachonki n sonini 11 ga bo'lganda qoldi. 86 ni 11 ga bo'lsam 7 tadan tegib necha qoldi qoladi? 9 qoldi qolyapti. A ning qiymati 9 ga teng, b ning qiymati ham 9 ga teng. A bilan b miqdor jihatdan bir-biriga teng bo'lgani uchun biz C javob topib ketamiz. Tushunali bo'ldi? Kim tushunmay qoldi? Keyin masalaga o'taman. How many? Nechta? Nechta? Pozitiv, musbat. Nechta musbat? 2 digit bo'lsa 2 xonali. Integers butun sonlar. 2 xonali butun sonlar. Nechta 2 xonali butun sonlar? Have a remainder. Qoldiqqa ega. Qoldiqqa ega. Nechi qoldiqqa? 3 qoldiqqa ega. Have a remainder of 3 qoldiqqa ega. When? Qachonki? Divided by. Divided by ga bo'lmoq. Nimaga bo'lganda? Bos ikkalasi. 10 ga ham, 6 ga ham bo'lganda 3 qoldiq qoladigan. How many? Nechta musbat 2 xonali son bor deya. Sonni x deyman. Demak, 10 ga bo'lganda katadan tegib 3 qoldiq qoldi. 6 ga bo'lganda tetadan tegib necha qoldiq qolyapti? 3 qoldiq qolyapti. Va bundan xulosa qilishim mumkin x minus 3 sonim 10 ga bo'linadi, x minus 3 sonim 6 ga bo'linadi. Va bundan yana men xulosa qilishim mumkin x minus 3 sonim 30 ga bo'linadi. 30 ga bo'lganda qanaqadir tetadan tegadi. Tushunasizmi? 10 ga ham 6 ga ham bo'lingan birdaniga 30 ga bo'lindi degan. Mana bu ikkalasidan umumiy xulosa oladigan bo'lsam. Va x sonim 30 ko'paytiraman p plus 3 shaklida ekan. Agar p ga 1 beradigan bo'lsam, x 1 ham 33 bo'ladi. P ga 2 beradigan bo'lsam, x 2 63, p ga 3 beradigan bo'lsam, x 3 = 93 bo'ladi. Va bizaga
aytyapti, ikki xonali son degani uchun bitta, ikkita, uchta, kengilar ikki xonalidan oshib ketadi. Nechta shunaqa son bor desa, biz uchta deymiz. Mana bu sonlarni 33, 63, 93 ta. Demak, 10 ga bo'lganingizda ham, 6 ga bo'lganingizda ham qoldi, har doim necha qoladi? 3 qoldi, qoladi. Tushunali bo'ldim? Hammaga tushunali bo'ldimi? Keyingi masala. Agar A, B, C lar butun sonlar. Such that aytaylik. Aytaylik, mana bu oraliq berilgan. A B dan kichkina, B C dan kichkina, C 2 dan kichkina. Hop, nimaga teng? Eng katta. Eng katta common factor degan umumiy bo'luvchi. Eng katta umumiy bo'luvchi nimaga teng? 84 darajasi A, 126 darajasi B va 98 darajasi C'ning. Endi 84 darajasi A ni yozishim mumkin. 7 darajasi A ko'paytiraman, necha bo'ladi? 2 darajasi A ko'paytiraman. 2 darajasi 2 bo'ladi. Ko'paytiraman, 3 darajasi A. To'g'rimi? Va xuddi shunday 126 darajasini B ni qanday yozsam bo'ladi? 126 ni 9 ga bo'lamiz. Ikkini beyinchisi, uchini ikki. Yo, bu uchning ikki, to'qqizning beyinchisi ko'paytiraman, ikkining beyinchisi ko'paytiraman, yettining beyinchisi bo'lyapti. Yoki uchning ikki beyinchisi, bir boshladik, ikkining beyinchisi, uchning ikki beyinchisi, yettining beyinchisi bo'lyapti. Va 98 darajasi C. Bu nimaga teng bo'ladi? 2 ko'paytiraman 49. 2 ning sentisi ko'paytiraman 7 ning 2 sentisi. Mana. Endi mana bu 3 tasi uchun eng katta umumiy bo'luvchi 2 kub. Nimaga teng bo'ladi? Mana bunga e'tibor beramiz. 7 darajasi A, 2 darajasi 2, 3 darajasi. 2 darajasi 2, 3 darajasi 2, 7 darajasi B. 2 darajasi, 7 darajasi 2. Demak, eng kichkinasini olaman. Eng kichkinasi qaysi? 2 ning beyinchisini oldim, chunki birinchisi 2 ning 2 aynisi bo'lyapti. 2 A bu D dan ham C dan ham katta. Eng kichkinasi 2 ga nisbatan 2 ning beyinchisi bo'ldi. Keyingi 7 darajasi aynisini olaman. Bo'ldi? To'g'ri javob. B ga to'g'ri keldi. Keyingi masala. Qachonki R percent. Percent foiz. Demak, R foiz is expressed ifodalandi. R foizimiz demak ifodalanibdi. Is a fraction bo'lsa kasr ko'rinishida. Kasr ko'rinishida. Bizani r foizimiz expressed ifodalanibdi as a fraction kasr ko'rinishda. And the fraction va kasr fraction kasr is reduced to lowest term bo'lsa oxirgacha qisqartirmoq. Reduced to lowest term. Oxirgacha qisqartirmoq. Qisqartirmoq yoki bo'lmasa oxirigacha kamaytirmoq. The lowest term degani eng kichik hadgacha kamaytirish. Bizda r kasr ko'rinishida ifodalangan va oxirigacha qisqartiribdi. Va natijada the result. Result natija. Natijada n taqsim 20 hosil bo'libdi. Qayerdaki n bir butun son.
N is an integer. N bir bütün son. Ayet yaptı. Which of the following? Quyidagilardan qaysi biri could be bo'lsa bo'la olmoq. Bo'la olarkan the value of R. R ning qiymati. R ning qiymati bo'la oladi deb masalaga shart qo'ygan. Nima qilamiz bunda? R taqsim 100, keyin n taqsim 20. R taqsim 100 barobar n taqsim 20. Xo'p, keyinchi. Shundan r ni topib olamiz. R ni topsak nima bo'ladi? Nga qiymat qo'yib ko'ramiz. Xo'p, R ni topsak 5 kim bo'lyapti? 5 ga bo'linyapti. To'g'rimi? Mhm. Bu yerda demak 5 ga bo'linadigan sonlar ko'p-ku. Beshga bo'lingan bilan 25 bo'la olmaydi. 25 bo'lsa 100 bilan chiqarib ketish kerak. Yigirma besh bilan 35 ko'ramiz-da. 25 bilan 35. Agar 35 bo'ladigan bo'lsa. Agar 35 taqsim 100 deydigan bo'lsam, ustozlar, qarang. 35 ni 5 ga bo'lsam nechi? 7. 100 ni 5 ga bo'lsam 20. Menda mana bu n bo'lyaptimi? 7. Butun son bo'lyaptimi? Endi qolganlarni tekshirib ko'rsam, o'zi javob 35 ligi ko'rinib qoldi. Masalan, 5 ga bo'lib 25 ta oladigan bo'lsam, nima bo'ladi shunda? 25 taqsim 100. 25 ga. 25 ga bo'lsam 1 taqsim 4 bo'lib qolyapti. Lekin n taqsim 20 oxirgacha qisqartirilgan bo'lsa-da bu boshqa qisqarmaydi. Tushunasizmi? Hozir. Bu yerda demak 35 bilan 100 ni oxirgacha qisqartirib 7 taqsim 20 bo'lib boshqa qisqarmaydi, lekin 100 bilan 25 bo'linib ketyapti. Xo'p, shuni 30 dan oladigan bo'lsa 30 taqsim 100 bu 3 taqsim 10 bo'lib qoladi. Ammo o'zi n taqsim 20 oxirgacha qisqartirilgan bo'lsa ham bo'lmaydi. Shuning ham ye javob to'g'ri bo'lar ekan, 35 bo'ladi. Shunda 35 bilan 105 ga qisqarib 7 taqsim 20 bo'lib boshqa qisqarmaydi. N ning qiymati 7 bo'lib qoladi. Bir javon kitob. Bir javon kitob. Uchdan biri biografik books ekan. N da kitob bo'lsa, N taqsim 3 biografik books ekan. 4 dan biri kimyoviy kitoblar. Chemistry books. Kimyoviy kitoblar. N taqsim 4 ekan. Va another boshqa 5 dan biri matematika kitoblar. N taqsim 5 matematik kitoblar ekan. Nisbat nima? Nimaning nisbati? All books, barcha kitoblar. Qaysi barcha kitoblar? Other than 3 subjects. Other than degani boshqa. Boshqa. 3 subjects degani mana bu 3 ta fandan boshqa. 3 ta fandan azir boshqa. 3 ta fandan boshqa barcha kitoblarni bu nima degan? N taqsim 3 plusdan N taqsim 4 plus N taqsim 5. Bunga 20 ta, bunga 15 ta, bunga 12 ta beraman. 35 47. 47 N taqsim 60. Endi all books barcha kitoblar
nisbati nimaga nisbati? 3 fandan boshqa bo'lgan barcha kitoblar. Azov zen, azov boshqa degan. 3 fandan boshqa bo'lgan barcha kitoblar. N dan 47 taqsim 47 n taqsim 60 deysam, 13 n taqsim 60. Boshqa bo'lgan kitoblar 13 taqsim 60 ekan. Tushunasizmi? Nisbatima all books barcha kitoblar qaysiki 3 fandan boshqasi bo'lgan. Shuning off books barcha kitoblarga nisbati. Off books bo'lsa kitoblarning nisbati. Listed above yuqorida sanalgan. Yuqorida sanalgan. Shuni enga bo'lib qo'yaman. 3 fandan boshqa barcha kitoblarni barcha kitoblarga nisbatini so'rayapti bizdan. Shunda A javobga to'g'ri kelar ekan. Keyingi masala. Demak, 20 oson, 21 ni ko'ramiz. N is a positive integer. N bir musbat butun son. N musbat butun son degani 0 dan katta degani. Endi taqqoslashimiz kerak. A bilan buni. Umumiy maxraj bersam n kvadrat plus 2 n dan ayraman n kvadrat plus dan 1. Bulaman n ko'paytiruv n plus 1. 2 n plus 1 taqsim n ko'paytiruv n plus 1. Bu kattami yoki bu kattami ustida? Agar n 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa. A katta. A katta A. A bidan katta bo'ladi. Tushundingizmi? 22 ishladingizmi? Ha, ishladik. The function f, f funksiya. F funksiya. Is defined, aniqlangan. Yoki berilgan. Funksiya bizga berilgan ekan. Qanaqa ko'rinishda? Fn barobar 2n minus 1 taqsim 2n plus 1 ko'rinishda. For all positive integers n barcha pozitiv musbat butun n sonlar uchun berilgan ekan. For uchunni bildiradi. What is nima? The least degani eng kichik. Eng kichik positive integer. Eng kichik musbat butun son nimaga teng? M uchun. M ning eng kichik qiymati nimaga teng? Which qaysiki product ko'paytmasi? Ko'paytma. Ko'paytmasi qanaqa ko'paytma? F1, F2 va hokazo Fm gacha ketyapti. F1, F2, F3 va hokazo Fm gacha ketyapti. Mana shu product ko'paytma less than or equal to kichik yoki teng. Less than kichik or yoki equal teng bo'lish kerak 1 taqsim 15 dan. Masalan m ning nimasini so'rayapti? Minimum qiymati nima? Tushundingizmi? N bizda demak, ketma-ketlikda umumiy hadi 2n minus 1 taqsim 2n plus 1 bo'ladi. Agar 1 qo'ysam 2 taqsim 3. 2 qo'ysam-chi? 3 taqsim nima bo'lyapti? 5. 5 bo'ladi. 3 qo'ysam nima bo'ladi? 5 taqsim 7 bo'ladi, to'g'rimi? 4 qo'ysam 7 taqsim 9 bo'ladi. 5 qo'ysam 9 taqsim 11. 6 qo'ysam 11 taqsim 13 va 7 qo'ysam va hokazo necha ketyapti? 13 taqsim 15. Endi ko'paytiraman. A1, A2 va hokazo A7 gacha. 2 taqsim 3, 3 taqsim 5, 5 taqsim 7, 7 taqsim 9, 9 taqsim 11, 11 taqsim 13, 13 taqsim 15 bo'ladi. 3lar 5, 7, 9. Birinchisi 1 taqsim 3 bo'lmaydimi? 13. Birinchisi 1 qo'ysak, 1 taqsim 3 bo'lar ekan. Mana,
Demek kısarıp gitti. A1'den vahakazı A7 geçe kopaytırganımda 1 taksım 15 bu kal. Başar bacarlı yaptı. A1'den M minimum kıymatı 7 bu gende. 1 taksım 15 kişi gökteyim 1 taksım 15 şart bacarlı yaptı. Kurepsilam. Demek bana bu ketme ketlikti. M'de minimum kıymatı neçe buluş gereken? 7. 7 bu kalış gereken. O 23. mesela o sonraki şunçaki ifade verilgen x2'den kattı. Which of the following kuydaylardan kayısı biri expression ifade x için and terms of y bu ise y orkali ifadelengen de. Keskari funksiyon. Y orkali ifadelengen de. Fadelengen de. Yaptı. Şimdi bana bu x kvadrat minus 16 taksın x plus 2 x plus 4 buluyor. Bana bu yukarının uzu ne mi buladı? X minus 4 x plus 4 buluyor. Bu laks karşısa barobar y buluyor. Şimdi x minus 4 taksın x plus 2 barobar y buluyor. Bana şu fadadan x minus 4 barobar x y plus'dan 2 y x topaz. X topadigan bo'lsam 4 plus 2y taqsim 1 minus y bo'lib qoladi. X da y orqali ifodalanadi. Bajaram. Bu yo'lga to'g'ri kelar ekan. Tushundingizmi? Sana belgiladingiz. Oy, sana belgilab qo'ydimmi? Keyingi masala. List L bo'lsa L toplam. L toplam. Consist of dan iborat. Bizani to'plamimiz the numbers. Mana bu sonlardan iborat ekan qanaqa? IN barobar M plus 1 taqsim M. For all integers. Barcha butun sonlar uchun. Qaysi butun sonlar? From to dan gacha. Masalan, from 1 to 100 bo'lsa, tarjimasi 1 dan 100 gacha. Va inclusive so'zi degani 1 ham 100 ham kiradi, mana shu holatda demoqchi. Tushundingizmi, inclusive so'zi kelsa. Mana shu oraliqda, demak, 1 100 oraliqda 1 100 oraliqda. Mana bu ketma-ketlik bor ekan, barcha butun sonlar uchun. The sum of yig'indi. All the numbers degani barcha sonlar. Barcha sonlar yig'indisi list L, L to'plamdagi. L to'plamni bilamiz, 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlarni mana bunga qo'yib chiqishimiz kerak. To'g'rimi? Endi M plus 1 taqsim M ni soddalashtiraman. M taqsim M plusdan 1 taqsim M deyman. 1 plusdan 1 taqsim M bo'ldi. Va men L to'plamni hosil qilishim uchun demak, 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlarni mana bunga qo'yib chiqishim kerak. Va ularni yig'indisini, the sum of yig'indisini topishim kerak. Shunda 1 plusdan 1 taqsim 1 bo'lyapti, to'g'rimi? 2 plusdan 1 taqsim 2, 3 plusdan 2 deb qo'y. Birinchi 1 qo'ydim, 1 plusdan 1 taqsim 1. Endi 2 qo'yadigan bo'lsam 1 plusdan 1 taqsim 2 bo'lyapti. 3 qo'yadigan bo'lsam 1 plusdan 1 taqsim 3 bo'lyapti. Va hokazo oxiriga 100 qo'yadigan bo'lsam 1 plusdan 1 taqsim 100 bo'lib qoldi. To'g'rimi bizdan to'plam? Endi buni yana soddalashtiramiz. Yig'indisini topish uchun bu to'plamda 100 ta nima bor? 100 ta 1 bor, to'g'rimi? 101. Nechta 1 bor? 101. 101 ta 1 bor. 101 ta 1 bor. Plusdan yana nima qo'shilyapti? Kasrlar. 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 3 1 taqsim 4 va hokazo plus 1 taqsim 100. Endi ikkinchi to'plamda 101 turibdi. Mana bu A miqdor, bu B miqdor. Qaysi biri katta bo'ladi? A katta. A B dan katta bo'ladi.
Tushundingizmi? Keyingi masala. Agar y barobar 1 minus 1 taqsim x ekan. Qayerdaki x is non-zero integer. X non-zero degan 0 ga teng bo'lmagan. Teng bo'lmagan. 0 ga teng bo'lmagan butun son. Which of the following quyidagilardan qaysi biri could be bo'la olmoq? Bo'la oladi. The value of y. Y ning qiymati bo'la oladi. X 0 ga teng bo'lmagan butun son deyapti ustida. Quyidagilardan qaysi biri y ga teng bo'la oladi deyapti. Men demak x ni butun sonligini bilaman 0 ga teng bo'lmagan. Endi y 0 ga teng bo'la oladimi? Tekshirib ko'raman. Y to'g'riga 0 qo'ydim. 1 minus 1 taqsim x. A bundan 1 taqsim x barobar 1. X ni 1 ekanligi kelib chiqadi. X haqiqatan 0 ga teng bo'lmagan butun son bo'ldimi? A to'g'ri. 1 taqsim 3 qo'yib ko'raman y ni. 1 taqsim 3 barobar 1 minus 1 taqsim x. Shunda 1 taqsim x barobar 2 taqsim 3 bo'ladi. X barobar 3 taqsim 2. Bu butun sonmi? Noto'g'ri. 1 taqsim 7 ni qo'yaman. 1 taqsim 7 barobar nima bo'ladi? 1 minus 1 taqsim x. 6 taqsim 7 barobar 1 taqsim x bo'ladi. X barobar 7 taqsim 6. Bu butun sonmi? Xato. 9 taqsim 11 ni qo'yaman. Bo'lmaydi. Endi 6 taqsim 7 ni qo'yaman. 6 taqsim 7 barobar 1 minus 1 taqsim x. X qiymati 7 bo'lib qoladi. Bu to'g'ri. 10 taqsim 9 ni qo'yaman. 10 taqsim 9 barobar 1 minus 1 taqsim x. Agar 1 taqsim x ni o'tkazib oladigan bo'lsam, minus 1 taqsim 9. X qiymati minus 9 bo'ladi. Butun sonmi? To'g'ri bo'ladi. Testga kirganda, demak, mashina ishlayotgan test yopiq kanalda bormi yoki o'zimizning Gri kanal, Grid kanaldami? Yopiq kanalda ham bor, guruhda ham bor. Testga kiritgan ham buni belgilaysiz. Buni belgilaysiz, buni belgilaysiz. Qolgan to'rt tush, uchtani belgilaysiz. Tushundingizmi? Yopiq kanalda bor, ko'rmadingizlarmi? 2 kundan kecha yoki kechadan oldingi kun tashlangan test. 1900 ishlatmandek. Ha, bor, ishladik. Siz esetiga topshirasizmi jerigami? Jeriga. A birinchi jerini savollang. Esetda osonmi? Ikkalasini ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Endi kanaldagi kecha marafondagi bo'lgan testlarni va videolarni tashlab qo'yibman qo'shimcha ko'rish uchun. Keyingi masalaga qaraymiz. Endi ko'p testlarning yechimi bor ustozlar. Kechilgan testni yana qaytadan o'sha ko'rsa odam zerikib qolar. Shuning uchun yangi testlarni ko'rishga harakat qilamiz ko'proq. Eski, demak, mavzulashtirilgan testlarimizni yechimlarini sizlarga video tarzida beriladi. Tushundingizmi? X minus 1 ga teng emas, x 0 ga teng emas. Endi ikkalasini solishtirishim kerak. Barobar x taqsim x plus 1 ekan. A b ga teng. Shunda siz javob to'g'ri bo'ladi. Keyingi masala. Reciprocal of n. Endi reciprocal numbers degani teskari sonlar degani. Teskari sonlar. Qanaqa teskari sonlar? 1 taqsim 2u 2 yoki 1 taqsim 3 3 bo'ladi. Ko'paytmasi 1 ga teng bo'lgan sonlar desangiz ham bo'laveradi reciprocal degan. Teskari sonlar. Plus minus kanasiz. Ko'paytmasi 1 ga teng bo'lishi kerak. Endi the reciprocal of n bo'lsa n ning teskarisi 1 taqsim n. Equal teng ekan 8 marta ko'paytirilgani. 8 times bo'lsa 8 marta. 8 marta ko'paytiruv. Nimaga? N kvadrat. Square of n. N ning kvadrati. Kvadrat. 8 n ning kubi barobar 1. Buyurdan n barobar 1 taqsim 2. Endi 1 taqsim n so'rayapti, 1 taqsim 1 taqsim 2 yuqoriga chiqadi. A miqdori 2 ga teng bo'ldi, b ham 2. A b ga
tengligini bize ko'rsatib berdik. Shuning uchun ham qaysi bo'ladi? C bo'ladi. Tushundingizmi? Bir xil ustozlar masalani yechayotganda endi qiymatini topasizlar-da, birdan 1 taqsim 2 bilan bu a ga qaramay 2 bilan solishtirib ketib qolasizlar. Shuning uchun masalani oxirgacha o'qishga harakat qilinglar. Nima nimaga? Demak, taqqoslayapti. Hozir endi 1 taqsim 2 birdaniga olib ketasizlardan 2 bilan solishtirib bir javob topib ketib qolasiz masalan. Shunaqa holatlar be'tiborsiz bo'lmaysizlar. Yaxshilab masala shartiga o'qiysizlar, keyin natija olishga harakat qilinglar. Keyingi masala P birdan katta. Which of the following quyidagilardan qaysi biri could be bo'la olmoq? Bo'la olmoq. Bo'la oladi. The value of ning qiymati. Quyidagilardan qaysi biri P taqsim P plus 1 ning qiymati bo'la oladi deya. To'g'rimi? Qaysi biri bo'la oladi? Aytaylik, 0.24 ni oldim. Qiymat bo'lsin deb. P barobar 0.24 ta plusdan 0.24. 0.76 P barobar 0.24. Qana qiymati 24 taqsim 76. Lekin masala shartida P 1 dan katta deganmiz, zider bo'lib qoldimi? Bu javob noto'g'ri. 0.36 ham bo'lmaydi. 0.52 ni tekshirib ko'raman. P taqsim P plus 1 barobar 0.52. P barobar 0.52 P plusdan 0.52. 0.48 P barobar 0.52. P ning qiymati 52 taqsim 48 birdan katta. Bu bo'ladi, bu bo'ladi, bu bo'ladi. 1.02 bo'lmay qoladi. Manfiy bo'lib qoladi sabab. Shuning uchun ham testga kirganda shunaqa. Qaysi javob bo'lyapti? Mana bularga pitishga qo'yib chiqasiz. 3 ta to'g'ri javob bo'ladi. Tushundingizmi? Mana bu sonlarni mana buga tenglaganda mana bu shart bajarilishi kerak P 1 dan kattaligi. Bo'lmasa, bir bo'lib qoladi. 29. Modul x 6 dan kichik yoki teng, y 4 dan kichik yoki teng. X va y butun sonlar qayerdaki x 0 ga teng emas. M deyapti. Eng katta. Eng katta possible mumkin bo'lgan. Mumkin bo'lgan. Value of. Value of qiymati. Y taqsim x ning mumkin bo'lgan eng katta qiymati. Y o'rniga men 4 qo'yaman. X o'rniga necha qo'ysam bo'ladi maksimum bo'lishi uchun? 1 1. 1 qo'ysam 4 qoladi. Demak, m ning qiymati 4 ekan, bu 1 ekan. A bidan katta ekanligini bizga ko'rsatib berdik. Shu uchun ham ancha bo'ladi. Keyingisi. What is a reminder? Qoldiq nima? Qoldiq nima? When, qachonki? X divided by ga bo'lmoq. 122 ga bo'linganda qoldiq nimaga teng? Tushundingizmi? 122 ga bo'linganda. Endi 122 ni men a deb belgilayman. Shunda 123 a plus 1 bo'ldi. Yozaman. A plus 1 ning 4-chisi minusdan a plus 1 ning kubi minusdan a plus 1 ning kvadrati minusdan a plus 1. Endi hammasidan a plus 1 ni chiqaraman. A plus 1 ning kubi minusdan a plus 1 ning kvadrati minusdan a plus 1 minus 1. A plus 1 endi ochib chiqadigan bo'lsak a ning kubi plus 3 a kvadrati b plus 3 a bining kvadrat plusdan 1 minus a minus 1 minus a minus 1 minus 1 bo'ladi. Shunda a plus 1 bo'ldi. A ning kubi plusdan 3 a kvadrat endi 3 a minus a minus a plusdan a qoladi. 1 minus 1 minus 1. 1 da minus 2 esa minus 1 qoladi. Kechirasiz, adashmadingizmi? A kvadrat minus 2 a bo'lmaydimi? Ha, mana bu yerda xato ketib qolibdi. Mana bu yerda. Mana bu yerda xatni o'tirib ketibmiz. A plus 1 chiqadi. A ning kubi plusdan 3 a kvadrat b 3 a bining kvadrat plus b ning kubi minus a kvadrat minus 2 a minus 1 minus a minus 1 minus 1. Endi to'g'ri bo'ldi.
A plus 1 bo'l yaptı. Şunda A'nın kubu plus 10. 3A kvadrat. 3A bilan minus 2 minus 2 ket yaptı. Ne mi kalıyor? Plus 1 bilan minus 1 ket yaptı. Minus 2 kalıyor. 2A kvadrat mı neydi mi? Demek yani 2A kvadrat bo'ladi. Ana bu 2A kvadrat bo'ladi. Minus 2 kalıyor. Endi bunu tenglikda hammasida ustozlar A qatnashadi. A qatnashdi degani nima bo'ldi degan? 122 bo'lindi degan. Ochib chiqsizlar, A ning, demak, 4-tinchisi 2 A ning kubi minus 2 A plusdan A ning kubi plusdan 2 A kvadrat minus 2 qolyapti. Xo'p, A ning 4-tinchisi plus 3 A ning kubi plus 2 A kvadrat minus 2 A minusdan 2 qolyapti, to'g'rimi? Minus 2. Endi mana bu qism o'zi nechaga bo'linadi bu? A'la qatnashgan uchun hammasida. 122. A'ni chiqarsam A'ning kubi plus 3A kvadrat plus 2A minus 2. Buni qanaqadir K deb belgilayman. A'ni o'zi bizda nima edi boshda? 122. 122 ko'paytiruv K minusdan 2 bo'lyapti. Endi nima qilaman? 120. 122 dan 2 ni ayiramiz. Endi nima qilamiz do'stlar? Hozir bizani oxirgi ifodamiz 122 ko'paytiruv K minus 2 qolyapti. Endi buni biz 120 nechiga bo'lsak, 122 ga bo'lsak qoldiq necha bo'ladi? 120 bo'ladi qoldiq. Shuni qanday ko'rsatib bersak bo'ladi? -120 bo'ladi. 122 dan 2 ni olib tashlash kerak. Endi mana qilaman 122 deyman k minusdan 1 plusdan 122 minusdan 2 deyman 122 k minus 1 plusdan 120 bo'ladi. Tushundingizmi? Bitta k minus 1 qildim, bitta ochib chiqsam mana 122 qisqarib ketib qoladi. Endi shuni hisobiga buni bu demak 122 ga bo'lsak qoldiq ttdan teyin 120 qoladi deganda bu. Mana bu qism 122 ga bo'linadi. Bu qismda tayyor qoldiq turibdi 120 bu. Ajoyib. Tushundingizmi? Savollar bormi? Kimda qanaqa savol? Tushunarli, osonroq yo'li ham bordi shekilli. 1 minus 1 minus 1 minus 1 minus 2. Zaych qoldi 120. Shunaqa qilsangiz bo'ladi. Endi umumiy ko'rsatib edim. O'tgan darsda bu savol takroran kelgan. Faqat sal boshqacharoq edi, 10 chiqamiz uni o'z savolda. Oxirgi savollarni olib ketasiz. Eng oxirgisi. Va oxirda plus minus uchoraga qaraysizlar. Plus minus uchora. Tushunasizmi? Hozir bu yerda oxirda minus 2 qoldi. Minus 2 qoldi. To'g'rimi? To'g'ri. 120 bo'lyapti. Plus qoladigan bo'lsa o'sha sonni o'zi bo'ladi. Mana shunda chalg'ib ketmaysizlar. Tushunadi. Xo'p, savollar bo'lmasa dars tugataman. Qolgan test yechimlarini videosini guruhga yuborib qo'yaman. Vazifalar qo'shimcha yana 3 ta test tashladim. Hozir yana bitta qo'shimcha test tashlayman. Hozir faqat nimaga urg'u beryapmiz? Taqqoslama savollarga. Hali qiyin misollarga o'tganimiz yo'q. Faqatgina bor urg'uni taqqoslama savollarga beryapmiz. Mana shu qism yaxshi bo'lishi uchun. E'tibor qilgan bo'lsangiz, aksariyat 70-80% savollar hammasi taqqoslama savollar. Va hali ham o'sha sonlarning bo'linish belgilari i kub, i kub mana shu atrofda yuribmiz. Va to'plam ham bor ichida. Tushundinglar? Tushundinglar? Rahmat dars uchun. Xo'p, mayli charchamaysizlar, dars videosini tashlab qo'yaman. Plus yana qo'shimcha testlar ham tashlab qo'yaman. Oxirgi testlardan. Demak, oldingi guruh bilan ko'rgan ba'zi bir testlarimiz yechimlarini yana qayta takrorlayman, guruhga tashlab qo'yaman. Uni ham qoldirmasdan ko'ringizlar. Masalan, tengsizliklarga doir. Tengsizliklarga doir 70 tani 80 ta test tashlangan, to'g'rimi? Qoldirmasdan ishlaysizlar. Hammasini yechimlarini yuborib qo'yaman guruhga. Mavzulashtirilgan testlardan. Mavzulashtirilgan qolmasin birortasi ham. Tushundingizmi? Ko'p ustoz, rahmat. Xo'p, mayli charchamaysizlar, sog' bo'lasizlar.